Hani endi u do'stlar? Hani terimizga somon tiqib ketmadimi? Devor ushatib ketmadimi? Haqiqiy do'st kim? Ota-ona birodarlar. Shundoq do'stlarni ko'rdim. Boy, bir-biri bilan gap o'ynaydi. 1000 dollardan gap o'ynaydi. To'y qilsa 500 dollarni to'yanaga berib yuboradi. U yerda ham shu, bu yerda ham shu, choyxonada ham mana shu, haligi bilyard o'ynaganda ham, saunada ham hammasi shunaqa bir-biri bilan shunaqa mustahkam. Shundoq yigitlarni ko'rdim. O'shalarni bittasini boshiga sinov kelib, ani yerga podvalga olib kirib qo'ysa, 2 kun 3 kunga podvalga olib kirib qo'ysa, shuni eshitgan o'rtoqlar, "Hey, eshitdinglarmi? Xabaring bo'ldimi? Palonchini olib kirib qo'yibdi-ya" degan kuni o'sha atrofdagi do'stlar hammasi kontaktdan o'chirganini ko'rdim. Ertaga meni ham chaqirib qolmasin, bu bilan sviyazing bor ekan deb chaqirib qolmasin, kontaktdan o'chirib qo'yganlarni ko'rdim. U podval emas, yerni qariga olib kirib qo'ymaydimi bizni? Ota-onamiz bizni hech qachon kontaktdan o'chirmaydi, birodar.